11 ming sug'oriladigan yerlarga 3 ming aholi tomorqasiga xizmat ko'rsatadi. Keyin xuddi mana shunday ular har yil tozalaydi ekskavator bilan. Ichimlik suv bo'lganligi uchun sal nozikroq masala, lekin grafik qilib qilsa bo'ladi. Bu birinchi bosqichi, yana ko'paytirasizlar. Ko'paytiramiz. Betonlashgan sentyabrdan keyin yakuniy motorli qayiqlarga ekologический сбор bo'lgan. O'zimizda mana shu motorlar ekologический сбор bo'lmaydi. Все наше местное производство. Bog'cha, maktab, bosqichma-bosqich chiroyli qilib qilaylik bu masalani. Loyihasidan boshlab tezlashtiramiz. Ochilishiga kelaman. Есть. Zamonaviy shilam. Yoqyaptimi bog'chalaring? Zo'rmi? Menga ham yoqdi. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Rahmat katta. Shunaqa odamlar ko'paysin. Voy, bitta gul ham, pomidor ham bor ekan. Rahmat. Bog'cha chiroyli bo'libdi. Chiroyli bo'ptimi? Voy. Bizada yo'q. Turizm shaharchasini taklif qilamiz. Gastronomik bozorni tashkil Oliy massiv bilan to'lib. Buxoroliklarni cheksiz muammolarini hal qilib berdi.